Qur'oni Karimda sura Jinda Alloh taolo aytganki, sa'ud billah va annal masajida lillahi fala tad'u ma'allohi ahada. Albatta barcha masjidlar Allohnikidir. Bas masjidlarda Alloh bilan qo'shib yana biror kimsaga duo ibodat qila ko'rmang. Allohdan boshqaga ibodat qila ko'rmang deb marhamat qilinyapti. Al masajidu lillahi. Masjidlar Allohnikidir. Shuning uchun Abu Sa'id Khudri radhiyallohu anhu dan Imom Abu Nu'aym rivoyat qilgan hadisni o'qisak, yuqoridagi masjidlar Allohniki degan jumlani kengroq tushunamiz. U hadisda Nabiy alayhissalom aytayaptilar: "Qala fi ma yarihi an robbihi, robbi Alloh subhanahu va taolodan rivoyat qilib, ya'ni bu hadisi Qudusiy. Inna buyuti fi ardi al-masajid wa inna zuwari fiha ammaruha fatuba li'abdin tatahhara fi baytihi thumma zarani fi bayti fahuqqa 'ala al-mazur ay yukrima za'irahu." Albatta yerimdagi uylarim masjidlardir. Alloh taoloning uyi degan nomni olgan masjidlar. Unda meni ziyoratimga kelganlar uni obod qiluvchilardir. Uyida tahorat olib, so'ngra mening uyimga ziyoratim uchun kelgan bandaga tuba, yaxshilik, tuba jannati bo'ladi. Dar haqiqat ziyorat qilinmish, ya'ni Alloh taolo ziyorat qiluvchini, bandani ikrom qilmog'i haqqi vojibdir. Allohning baytiga, masjidga kelib namoz o'qiyotgan bandani ikrom qilish Allohning, demak, zimmasidagi bandaning haqqi vojibi ekan. Alloh taolo namozxonni hurmat qiladi degani, ikrom qiladi degani. Yana Abu Sa'id Khudri radhiyallohu anhu dan hadis rivoyat qilinadi. Bu hadisni Imom Tirmiziy rivoyat qilganlar. Qala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam: "Idza ra'aytumur rajula ya'tadul masjid fashhadu lahu bil iman. Fa inna Alloh ta'ala yaqul: Astaudhu billah. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر." Agar bir kishini masjidlarga borishni odat qilganini ko'rsangiz, uning iymoni to'liq ekaniga guvohlik beringlar. Alloh taolo aytadiki, Allohning masjidlarini faqat Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan kishilar obod qilurlar. Masjidni obod qilish, uni qurish, uni bino qilish, uni jamoatini to'ldirish va unga namozga, besh vaqt namozga qatnash bilan ifoda qilinadi.